Diqqat, plastik kartasi borlar uchun tezkor xushxabar. Endi Uzcard yoki Himo bankomatlarini izlab yurmaysiz. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Himo bankomatlaridan Uzcard kartalari orqali, Uzcard bankomatlaridan Himo kartalar orqali naqd pul yetish mumkin bo'ldi. Markaziy bank raisi Mamarizo Nurmurodovning aytishicha, tizimlarni integratsiya qilish ishlari may oyigacha yakunlanishi mumkin deyiladi ma'lumotda.